Женевада Жахон Соғлықны Сақлаш Ассамблеясының 72-ші сессиясы болып отмақты. Онда дүниодеге 190-дан артық мамлекет вакиллері, жүмледен 150 нафарге яқын Соғлықны Сақлаш вазырлары, шыныңдек етекчі халқаро тәшкилотлар, ерік корпорациялар, халқаро джамғармалар ва академияларының 3000 нафар делегатлары қаторы Узбекистан делегациясы хам қатнашмақты. Женева, халқаро майдондаги навбатдаги мулоқотлар. Иштирокчи мамлакетлар географиясы ранг-баранг бўлса-да, моҳият битта. Инсон саломатлигини сақлаш. Аввал хабар қилинганидек, ушбу сессия доирасида мамлакатимиз соғлиқни сақлаш вазири Алишер Шодимонов Жаҳон соғлиқни сақлаш ассамблеясининг Европа минтақаси бўйича вице-президенти этиб сайланди. Бу Ўзбекистон президенти Шавкат Мирзиёев раҳбарлиги остида амалга оширилаётган соғлиқни сақлаш тизимини яхшилаш, соғлом авлодни тарбиялаш учун зарур шароит shakllantirish va profilaktik tibbiyotni rivojlantirishga yo'naltirilgan keng qamrovli islohotlarning nufuzli xalqaro tashkilot tomonidan e'tirof etilishidir. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bosh direktori Tedros Adhanom Gebreyesus ochilish marosimidagi chiqishida mamlakatimiz sog'liqni saqlash sohasida erishgan yutuqlarini alohida ta'kidladi. Alisher Shodmonov o'z ma'ruzasida qayd etganidek, so'nggi 3 yil davomida yurtimiz tibbiyot sohasida 150 dan ortiq huquqiy hujjat qabul qilindi. 793 qishloq oilaviy poliklinikalari faoliyatining yo'lga qo'yilishi ham olib borilgan ishchil sa'y harakatlarining natijasidir. Shuningdek, ona va bola salomatligiga e'tibor yanada kuchaytirilib, ijtimoiy maqomdagi dorixonalar soni ko'paydi. Tibbiyot uskunalarini byudjet mablag'lari bilan jihozlash qiymati 2 baravarga oshirildi hamda bu jarayonga jalb qilingan xalqaro moliya tashkilotlarining mablag'i 800 million AQSh dollaridan oshdi. Bundan tashqari, yurtimiz vakili xususiy tibbiyot muassasalarini rivojlantirish bo'yicha olib borilgan amaliy choralar tufayli 2018 yilda xususiy tibbiyot tashkilotlari soni 889 taga ko'payib, umumiy soni 4670 dan oshganligiga e'tibor qaratdi. За последние 3 года в сфере здравоохранения принято более 150 нормативных правовых актов. So'nggi 3 yil ichida O'zbekistonda sog'liqni saqlash sohasida 150 dan ortiq me'yoriy hujjatlar qabul qilingan. Bu hukumat va shaxsan O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan sohaga bo'lgan ulkan e'tibordan guvohlik beradi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining siyosiy irodasi tufayli hozirgi vaqtda mamlakatda tibbiy xizmat sifatini yanada oshirish uchun mukammal va zamonaviy sharoitlar yaratishga katta e'tibor qaratilmoqda. Respublikada 16 ta ixtisoslashgan tibbiy markaz, 4500 ta davolash profilaktika muassasalari faoliyat ko'rsatmoqda. Mamlakatimiz tibbiyot tizimini tubdan isloh qilishga qaratilgan 2019-2025 yillarda O'zbekiston Respublikasi sog'liqni saqlash tizimini rivojlantirish konsepsiyasi yig'ilish ishtirokchilarida ayniqsa katta qiziqish uyg'otdi. O'zbekiston delegatsiyasi Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bosh direktori Tedros Adhanom Gebreyesus bilan uchrashdi. Bosh direktor O'zbekistonda tibbiyot sohasida olib borilayotgan o'zgarishlarga yuqori baho berdi. Jumladan, janob Gebreyesus mamlakatimizda tibbiy xizmat sifatini oshirish va bemorlar huquqlarini himoya qilish, ayniqsa birlamchi tibbiyot tizimida amalga oshirilayotgan o'zgarishlarni, tibbiyot xodimlarining mas'uliyati hamda xavfsizligini mustahkamlashga qaratilgan tizimli sa'y-harakatlarni yuksak qadrlashini aytib, yaqin vaqt ichida quyoshli O'zbekistonga tashrif buyurish istagini bildirdi.